Biratimli to'yingan spirtlarni kimyoviy xossalar to'g'risida gaplashamiz. Demak, birinchi xossa spirtlar natriy metali bilan ta'sirlashadi. Ya'ni bu yerda demak, spirtli tarkibida vodorod atomi bor, uning o'rniga natriy kelib vodorodning o'rnini egallaydi. Bu xuddi kislotaga metal qo'shganimizda vodorod ajralib chiqishiga o'xshab ketadigan holat. Xo'p. Masalan, metil spirtini olaylik, unga natriy qo'shadigan bo'lsak. Xo'p, o'shanda CH3O natriy hosil bo'ladi plus vodorod. Bu yerda vodorodlar sonini tenglashtirish uchun koeffitsient qo'yib oldik 2. Hosil bo'ladigan mana bu moddamizni natriy metilat deb aytamiz. Natriy metilat. Agar shu yerda etil spirt olingan bo'lganda edi, natriy etilat deb atalar edi. Umumiy qilib aytganimizda, bular natriy alkogolatlar deb ataladi. Hosil bo'ladigan mana mash moddamiz natriy alkogolatlar. Ular suv bilan ta'sirlashib, yana spirt va ishqor hosil qilishi mumkin. Shu moddani o'zini ola qolaylik, CH3O natriy. U suv bilan ta'sirlashsa, ya'ni gidroliz reaksiyasi borsa, keling shuni manaqa OH qilib olaylik. O'shanda vodorodimiz mana bu qismiga borsa, OHimiz natriyga boradi. Natijada CH3OH plus natriy OH hosil bo'ldi. Ya'ni gidrolizlanib ketishi mumkin ekan bu moddalar. Bu birinchi xossamiz bo'ldi. Xo'p, ikkinchi xossamiz. Spirtlar organik yoki anorganik kislotalar bilan eterifikatsiya reaksiyasiga kirishib, murakkab efir hosil qiladi. Organik kislotalar bilan ham, noorganik kislotalar bilan ham bu reaksiyalarimiz mavjud. Hozir umumiy formulasini yozib beraman. Xo'p, mana sxemasini yozib oldim. Demak, bu yerda spirtlarimiz mana bu karbon kislota, sulfat kislota bu yerda katalizator vazifasini bajarib beradi. Demak, spirtdan OH, karbon kislotadan bitta vodorod chiqib ketishini inobatga olib, demak, murakkab efirimiz mana hosil bo'lar ekan. Suv ajralib chiqarkan reaksiya davomida. Bitta misol bilan olaylik. Xo'p, masalan, ko'p misollarda keladi etil spirti. Xo'p, masalan, bu propion kislota bilan bo'lsin, C2H5. Yasa 2H5 qilsak bir xil bo'lib qolar ekan. Kelinglar boshqacharoq radikal olaylik. Masalan, C3 olib qolaylik. Xo'p, C3H7. Bu tarmoqlanmagan holat deb qabul qilinglar. Xo'p, COH qo'shildi. Natijada bizda nima hosil bo'ldi? C3H7 o'zgargani yo'q. Xo'p, karboksil guruhi mana mana bunday ifodalab olaman. O botga endi C2H5 kelib qo'shiladi. Plus H2O ajralib chiqadi. Hosil bo'ladigan moddani o'qiyotganimizda birinchi etil aytamiz. Etil asosiy uglerodlarimiz karbon kislotadan tarkibida 4 ta. Demak, butanoat. Etil butanoat. Yoki bo'lmasa, buni biz 4 ta uglerodli inobatga olsak, moy kislota deymiz. Moy kislotaning etil efiri deb atashimiz mumkin bo'lar ekan bu moddani. Demak, bu spirtlarni organik kislotalar bilan hosil qilgan efiri. Spirtlar anorganik kislota bilan ham, demak, efir hosil qilishi mumkin. Unga bitta misol olsak, masalan, C2H5OH. Qo'shvomiz HONO2, ya'ni nitrat kislotan. Nitrat kislotan. Xo'p, bu yerda ham xuddi shunaqa holat bo'ladi. Demak, bu yerda mana bu OH chiqib ketsa, mablag bilan qo'shilib suv hosil qiladi. Natijada bizda C2H5ONO2 degan efir hosil bo'ladi. Buni otini biz etil nitrat deb ataymiz. Etil nitrat. Reaksiyadan bitta suv chiqib ketganini yozib qo'yishimiz kerak. Xo'p, yoki bo'lmasam sulfat kislota bilan ham reaksiya ketishi mumkin ekan. Bu yangi kitobdagi ma'lumotimiz. Xo'p, CH3, CH2, bu yerda to'liq yozganman strukturasini. Xo'p, sulfat kislotani quyidagicha ifodalaymiz. HO
o'tda S ikkita kislorodlarimiz qo'shib orqali mana bunda bog'langan, keyin yana OH. Xo'p, natijada bizda hosil bo'yapti. Mana bu qismimiz endi C2H5 bo'lib ketyapti. Xo'p. C2H5O desak bo'ladi. C2H5O. Unga ulanyapti nima? SO3H. SO3H plus H2O. Bu hosil bo'lgan murakkab efirimizni etil sulfat kislotasi deb atayotganmiz. Etil sulfat kislota. Xo'p, demak bu ikkinchi hosilasi bo'ldi, ya'ni organik va anorganik kislota bilan murakkab efir hosil qilishi. Uchinchi kimyoviy hosilamiz. Spirtlar o'zidan suv chiqarib degidratlanadi. Ikki xil sharoitda ikki xil modda hosil bo'ladi. Agar spirtlarni biz 140 gradusdan baland temperaturada, albatta bu yerda vodorod ionlari, ya'ni sulfat kislotasi ishtirokida qizdiradigan bo'lsak, bizda bu nimaga aylanadi? Alkenga aylanadi, CnH2n ga aylanadi plus suv hosil bo'ladi. Agar biz spirtlarimizni 140 gradusdan pastroq temperaturada qizdiradigan bo'lsak, bunda bizda oddiy efir hosil bo'lar ekan plus suv. Bu yerda spirtimiz endi radikal ikkita bo'lgani uchun ham ikki qo'yib qo'yamiz. Xo'p, misol olaylik. C2H5OH qizdirdik 140 gradusdan baland temperaturada. Natijada etilen olinyapti va suv ajralib chiqyapti. Agar C2H5OHni biz 140 gradusdan pastroq temperaturada qizdiradigan bo'lsak, C2H5O C2H5. Ya'ni bu oddiy efir bo'ldi. Va suv ajralib chiqdi. Bu yerda ikkita koeffitsient qo'yishimiz kerak. Mana bu hosil bo'lgan moddamizni nomi dietil efir. Dietil efir deyiladi. Yoki etoksi etan deb ham nomlashimiz mumkin. Oddiy efirlar mavzusini o'tayotganimizda yana qaytarish qilamiz buni. Xo'p, demak, degidratlanish mana mana shunday bo'lar ekan. Mana mana birinchi qismini, ya'ni 140 gradusdan baland holatga ketadiganini ichki molekulyar deyotganmiz. Ichki molekulyar degidratlanish. Ikkinchisida endi ikkita spirt qatnashyapti-yu, shuning uchun ham buni molekulalar aro degan so'z ishlatilar ekan. Molekulalar aro degidratlanish reaksiyasi deb atalar ekan. Xo'p, demak bu bizda 3-chi xossa bo'ldi. 4-chi xossamiz. 4-chi xossamiz. Spirtlar vodorod galogenitlari bilan ta'sirlashadi. Xo'p. Umumiy formulasini yozib qo'yilik. ROH, demak H galogen deydik. Bu yerda OHimiz suv bilan chiqib ketadi, radikalga nima? Galogen boradi. Radikal galogen plus H2O hosil bo'ladi. Xo'p, masalan, etil spirtni misolida olamiz. C2H5OH H xlor qo'shdik. O'shanda C2H5 xlor, ya'ni etil xlorid va suv hosil bo'lar ekan. Bu yerda endi sulfat kislota katalizator vazifasini bajarib beradi va temperatura ham kerak bo'lar ekan. Xo'p, 5-chi xossamiz. 5-chi xossamiz oksidlanish reaksiyalari. Oksidlanish reaksiyalari. Xo'p, oksidlanish reaksiyalarini ham 3 xilini kitoblarimizda ko'rishimiz mumkin ekan. Buni ajratib yozib olaylik. Birinchisi yonish. Keyingisi kuchsiz oksidlovchi. Va kuchli oksidlovchi ta'siri. Demak, har birini ko'rib chiqamiz hozir. Xo'p, quyida yozib oldim men. Demak, birinchisi yonish reaksiyasi edi. Demak, spirtlarning umumiy formulasida 1.5 N kislorod sarflanib, N ta karbonat angidrid va N plus 1 ta suv hosil bo'lar ekan.
etil spiritini demak bu yerda tarkibida 2 ta uglerod bo'lsa, kislorod 1.5 N bo'lganda 3 ta sarflanadi, 2 ta karbonat angid, 3 ta suv. Yonish reaksiyalari menimcha bu yengillik emas. Xo'p, kuchsiz oksidlovchilar ta'siri bu mis oksidi misol bo'ladi. Birlamchi spirtlar oksidlanganda aldegidlar hosil bo'lar ekan. Demak, birlamchi spirt oksidlanganda aldegid hosil bo'lar ekan, eslab qolamiz. Mis va suv hosil bo'ladi. Masalan, hozir etanol olinmoqda, demak, hosil bo'ladigan mahsulotimiz etanol va mis ajralib chiqadi, suv hosil bo'ladi. Ikkilamchi spirtlarimizdan esa keton hosil bo'lar ekan. Bu yerda demak, propanol 2 dan hosil bo'ladi aseton, mis va suv ajralib chiqadi. Bu yerda ham reaksiyaning umumiy formulasi bir xil. Xo'p, endi hosil bo'lgan misimiz havoda erkin kislorod bilan ta'sirlashib, mis oksidiga yana qaytadan aylanib qolib va yana shu oksidlanish reaksiyasiga qaytadan kirishib ketishi mumkin ekan. Ya'ni bitta mis oksidni qayta-qayta reaksiyada ishlatishimiz mumkin ekan. Endi kuchli oksidlovchining ta'sirini birgalikda ko'rib chiqamiz. Buni yozmadim, mana birgalikda ko'rsak. Xo'p, CH3, CH2, OH. Xo'p, kaliy dixromat qo'shadigan bo'lsak, bu kuchli oksidlovchi hisoblanadi va sulfat kislota ishtirokida. Kaliy permanganat bilan olish mumkin. Natijada reaksiyamizdan to'g'ridan to'g'ri aldegidga o'tmasdan, balki karbon kislotaga o'tib ketadi. CH3 COH. Ya'ni bu yerda sirka kislota kaliy sulfatga aylanadi, xrom 3 sulfatga aylanadi va reaksiyadan suv hosil bo'ladi. Shu reaksiyani kitobda ozgina xato berishgan, biz mana hozir birgalikda to'g'rilab ishlasak. Xo'p, bu yerda mana ko'rayotgan bo'lsak, mana CH3 bilan CH3 o'zgarishga uchramayapti. Mana belgilab olganman. O'zgarishga uchramayapti. Demak, buni oksidlanish darajasini topishga bizga hojat yo'q. Bizga mana bu uglerod kerak. Bu yerda buni oksidlanish darajasi -1 bo'ladi, to'g'rimi? Kaliy dixromatda xromimiz +6 bo'ladi. Sulfat kislotada o'zgarish yo'q. Demak, mana bu yerda uglerodimiz, mana bu yerda uglerodimiz karboksil guruhda +3 holatida bo'ladi. Kaliy sulfatda o'zgarish yo'q. Xromimiz nechiga o'zgardi? +3 ga o'zgardi. Endi yozib olamiz. Nima o'zgarishlayotgan bo'lsa, mana uglerod -dan uglerod +3 ga o'zgardi. Farqimiz endi nechta? 4 ta bo'ladi. Bitta manfiy, bitta musbat sonli kelganda shunaqa bir-biriga qo'shib yuborlarda. Xromimiz esa +6 dan o'zgaryapti. Xrom +3 ga farqimiz, demak, 6 ko'paytirib 2 12, 3 ko'paytirilgan 2 6. Farqimiz 6 ta. 6 va 4. Xo'p, buni qisqartirib biz buni 3, buni 2 deyishimiz mumkin. Va bundan o'tgan edi. Xo'p, demak 2 ni xrom oldiga qo'yishimiz kerak, 3 ni uglerodni oldiga qo'yishimiz kerak. Kerak bo'lsa chiqib olamiz. Xo'p, 3 uglerodni oldiga tushdi, 2 xrom oldiga tushdi mana. Xo'p, yana o'shanda botga ham 3 tushadi. Xrom oldiga yana 2 ni qo'yadigan bo'lsak, endi bu kaliyga ta'sir qilib ketadi, shuning uchun ham kaliy sulfatni oldiga ham 2 qo'ydik. Jami sulfat ionini chap tarafda sanaydigan, o'ng tarafda sanaydigan bo'lsak, 8 ta chiqadi. Demak, sulfat kislotasi oldiga 8 qo'yar ekanmiz. Endi bu yerda hammasida vodorodli soni ma'lum. Demak, chap tarafdagi o'shanda ayirib suvni oldiga qo'yganimizda 11 chiqadi. Mana mana shu, demak, haqiqiy kitobda noto'g'ri ketgan to'g'risi mana shu bo'ladi. Xo'p, kuchli oksidlovchilar ta'sirini ko'rib o'tdik va 6-chi xossaga yetib keldik. 6-chi xossamiz demak, sifat reaksiyasi. Sifat reaksiyasi. Xo'p, demak, etil spirtiga sifat reaksiyasi yodoform testi deb atalar ekan. Bunda Lugol eritmasidan foydalanadi. Lugol eritmasi, demak, 1 mol yod, 2 mol kaliy yodid va 17 mol suvdan iborat bo'lgan eritma hisoblanadi. Xo'p, etil spirtiga natriy gidroksid qo'shganimizda yod ishtirokida, demak, hosil bo'ladigan sariq cho'kmamiz bu yodoform moddasi. O'sha eritmaga sariq rangni beradi. Va tuz hosil bo'ldi. Bu tuzimiz, demak, natriy formiat deyiladi. Chumoli kislotasi natriyli tuzi. Va yana reaksiyadan natriy yodid va suv ham ajralib chiqar ekan. Bu yangi reaksiya, oldingi kitoblarimizda yo'q edi. Buni yodlab olishimiz kerak bo'ladi.
Xo'p, shu bilan demak bir atomli to'yingan spirtlarni tugatdik. Keyingi darslarda ko'p atomli spirtlar to'g'risida gaplashamiz.